Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bugun gazoblok liniyasini qanaqa установка qilamiz, qanday qilib gazoblok sohasi ishlab chiqarish qanaqa bo'ladi, foyda qanaqa bo'ladi, hammasini noldan bafurja, qancha sarmoya ketadi, xomashyo qanaqa, qayerdan olinadi, necha pulga tushadi, etapma etap ko'rsatib borishga harakat qilaman. Buni yangi gazoblok biznesini boshlayman yo o'zimni biznesimni qilaman degan tanishlar bo'lsa, jo'natib, qo'llab quvvatlab turinglar. Ko'ramiz, qancha muddatda foydaga chiqsa bo'ladi, qancha muddatda uni savdosi qanaqa bo'ladi. Mahsulotni ishlab chiqarish unaqangi qiyin jarayon deb o'ylamayman. Umuman hamma ishlab chiqarishlarda ham bunaqa qiyin, murakkab deb o'ylamayman, chunki eng murakkab narsa bu sotuvni tan olish kerak. Mahsulot chiqarib, uni sifatli mahsulot chiqargan taqdiringizda ham bozorda konkurent juda yam ko'p, buni tan olish kerak. Konkurentlar ichida, misol, o'sha boshqa siz bilan barobar boshlagan, sizdan oldin boshlagan odamlarni ichida o'zingizni imijingiz, imij endi bu juda yam haligi ilmiy so'z bo'lsa kerak, o'zingizni brend ham kerak emas manimcha, brendni ham o'ylaydigan mahal emas hozir ishlab chiqarishlar. Faqatgina sifat, klient. Ha, hammasini mutanosib boshlab olish kerak. Qarang, mana bu issiqxonani ustini o'raganmiz. Shuni o'ziga ham bir 15 kundan o'tdi mana shu yoqqa ko'chib o'tganimizga. Ishlar juda yam sust, sekin ketyapti. Yurgizishimizga xudo xohlasa 1-2 kun qoldi. 1-2 kunda yurgizib, ishlarimizni boshlaymiz. Kuzatib boringlar. Agar gazoblok biznesiga qiziqsangiz, gazoblok biznesini qilmoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, gazoblok stanoklarni reklamasini ko'rayotgan bo'lsangiz, bu video, bu qo'yib borayotgan videolarim aynan sizlar uchun foydali va manfaatli bo'ladi, chunki mahsulotni, tayyor mahsulot chiqib, заготовка bo'ldi. U qancha ko'p turgan, ожидание da qancha ko'p turgan sari bu sizni pul mablag'ingizni shuncha boylab boradi. Misol, o'rta hisobda bitta gazoblok 13 000, 14 000 atrofida tayyor bo'ladigan bo'lsa, 240tadan gazoblok chiqaradigan bo'lsak, ikkita hisob olsak ham, kunlik sizni baylanadigan pulingiz 2 800 000, 3 million atrofida pul baylab borishga to'g'ri keladi. Kunda 3 million so'mdan pul baylab borganingizda ham 20 kun davomida, bir oyda uzluksiz 20 kun ishladik, 10 kun dam bo'ldi, 10 kun bolalar dam oladi, turli xil sabablarga ko'ra ish bo'lmagan taqdirda ham 20 kun 60 million. Bir oylik sarmoya, bunga kiritiladigan sarmoyasi, o'sha baylanadigan pul 60 million atrofida pul ketadi. Endi qarang, bir oy ishlab chiqardingiz, savdo yo'q, bu tabiiy. Savdo birinchi oy bo'lmasligi ham tabiiy holat, chunki ham qish mavsumi, qurilish kam, ikkinchidan mani hech kim yo bo'lmasam yangi ishlab chiqaruvchini klienti bo'lmaydi. Shuni hisobga olib ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish kerak, ham reklama qilish kerak o'rtoq yarimlarga, boshqa tanish bilish, jamiki sizni kim taniydigan bo'lsa hammasi.